Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda ishlab chiqaruvchi akalarimizdan optim arzon narxlarda stol stullar haqida bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Video sumkamiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kaminterin qishlog'idan bo'lyapti. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hurmatli obunachilar, adreslarini, lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Ya'ni kep ko'rib zakaz berishlaring mumkin. Bo'lmasa o'sha Telegram orqali aloqaga chiqsalaring, bundan tashqari boshqacha fasonlarda ham bor ekan. Ularni ham sizlarga masalan tashab berish mumkin. Masalan, to'ylar uchun beriladigan arenda stol-stullar, ki mana bularda masalan har xil ranglarda, har xil shakllarda ham yasab berishaveradi ekan. Qani biz bo'lmasa boshladik. Videoni boshlab aytib o'tib ketamiz. Dastavkalari masalan 10 tadan ko'p oladiganlarga vodiy bo'yicha dastavka qilib beriladi ekan. Endi bitta ikkitaga shu yaqin o'rtaga, ya'ni Buvayda bo'yicha dastavka qilib berilaveradi. Bitta ikkita oladigan bo'lsa, keyin o'sha magazincha kalamizga 10-10ta 5-ta 5-ta bo'lsa, vodiy bo'yicha dastavka qilib berar ekan. Voha tomonlarga kelishilgan arzon narxlarda dastavkasini qilib berishar ekan. Qani biz bo'lmasa boshladik. Birinchi mana bu stulimizni ko'rsatadigan bo'lsa, bu 3 kishilik ekan. Asosan kutish zallariga, o'quv markazlariga, maktablarga qo'yiladigan stul. Shunday ya? Bunimizni material nechilik qalinlikda yasalgan? 09 turbalari, 20liklari, oyoqlari 1-2lik qalinlikda. Ha, bunimizning narxi qancha bo'lyapti hozir? 850 ming bo'lyapti. 850 mingdan optim tayyorlashib berishibdi. Agarda zakaz bersalang, masalan, svet o'zgarib qolsa-chi? U rangini qizig'i yo'q. Rangini qizig'i yo'q. 850 ming sotilaveradi. 850 ming sotilaveradi. Agarda buni 2-taligi yoki 4-taligi kerak bo'lsa, yo boshqacha fasonda kerak bo'lsa, tayyorlab berilaveradi. Telefon orqali aloqaga chiqsa, Telegram orqali obrazingizlaring bor. Tashlaysizlar, ma'qul kelganini ko'rib zakaz berishaveradi ekan. Mana ko'rib turibsiz, juda ham nima deydi, ixcham baqvat qilib yasashib berishibdi. Xo'sh, agar mana masalan kosha ekan, lata qilib bersa narx o'zgarmaydi. Yo'q, lata qilsa arzonroq bo'ladi. Ha, yana ham arzonroq bo'ladi. Bu kosha bo'lgan uchun cha qimmatroq. Ya'ni kosha laqabli 20 ming. Tushunarli. Xo'sh, endi stol-stullarga keladigan bo'lsak, aka, bularni endi hozir bittadan qolibdi sizlarda, to'g'risi, hali tayyor yo'q ekan. Komplekt aytib ketaveramiz, ha? Ha, komplekt. Komplekt aytib ketaveramiz. Hurmatli obunachilar, bu yerda mana ko'rib turibsizlar, poroshok kraska. Ya'ni bu qizdirilib sepiladi. Shuni videoda boshlab aytish esimizdan chiqib qolibdi. Xudo xolasa, bular zo'r kraska. Uncha-muncha ko'chmaydi, bir-biriga ishqalansa ham kraskasi chizilmaydi. Oddiydan ancha baquvvat. Oddiydan ancha baquvvat, mana. O'zi yaltirashdan ham boshqacha bo'lib turibdi. Xo'sh, birinchimizni aytib ketadigan bo'lsak, xolasa dona bo'yam sotaveradiki, endi biz hozir komplektini aytamiz. Shuni masalan standart 6 taligi bo'ladi. Ularimizning narxi qancha? 6 taligini 1,5 million so'm sotyapmiz. 1,5 million so'm sotilyapti. Masalan, ko'proq oladigan bo'lsa, kelishtirib beriladi albatta. Kelishtirib beriladi ekan. Xo'sh, bu latali ekan. Bag'i gubkali, orqa tomonlarini ko'rsatib qo'yar ekan. Mana. Tushunarli. Bu yangilikmi bu endi? Ustaga? Bunisi yangilik, bundan ham, bunisi undan ham yangilik. Ha, bu o'sha brekkoy bo'lgan ishlab chiqarganlar, bu yangi. Hali narxi ham chiqmadi dedingiz? Yo'q, buni hali narxi ham chiqmadi. Hali narxi ham chiqqani yo'q ekan. Buni bir ko'rsatib qo'yaveramiz, masalan, narxini chiqarishsa, tayyorlab berilaveradi ekan. Bu qirg'oqlari ham yumshoq ekanda, hamma joyiga gubka qo'yilgan ekan. Tushunarli, 2-2 profildan qalinligi 0.9 dedingiz, adashmasam. 0.9. Buni xon taxtasi ham shunga o'xshagan demdek bo'lib chiqadimi yoki mana undaqa qilib berasizlarmi? Yo'q, bu xon taxtasi bulardan boshqacha chiqadi. Boshqacha. Ha. Tushunarli. Masalan, bitsa komplektini tashlab qo'yarsak ekanda? Ha, bitsa komplektini chiqaramiz. Tashlab qo'yilaveradi ekan. Tushunarli. Xo'sh, bularimiz o'sha nima deydi? 6 talik, 4 taliklar, 12 taliklar deb tayyorlab beriladi. Bular masalan 6 talik qancha bitadi? Bular 780 mingdan beryapmiz. Ya'ni mana xuddi mana buni hold mana kreslonni o'rniga shunaqadan 6 ta bo'ladi. Ha, shunaqa bo'ladi. 780 ming so'm bo'lyapti. Optimga kelishtiringlar yana, xudo xolasa. Optimga kelishtirib beriladi. Buni ham o'sha kreskasi rangi o'zgaradigan bo'lsa, narxi o'zgarmaydi. Yo'q, kreskasi bo'lsa, nimasi yo'q, qilinaveradi. Qilinaveradi. Xohlagan svetda qilib berilaveradi ekan. Mana buni bukilishlariga e'tibor berasizlar. Bu bukilish o'sha sindirmay bukilish deyiladi, shundaymi? Yana ham baquvvatroq bo'ladi. Oyoqlari ham xuddi shunaqa bukilgan ekan mana. Tushunarli. 780 ming so'm. Donagachi? Masalan, donaga ham olishadi-da buni ko'proq. 110 mingdan donaga. 110 ming so'mdan bir donasi. Tushunarli. Xo'sh, mana bu kreslo fasonidagicha boshqacharoq ekan. Tagini ko'rsatib o'tamiz, chunki buni tagi qo'shimcha kashaf mana. Aylantirib kashaf berilgan, ya'ni yana ham baquvvatroq chiqadi, shundaymi?
Bunu 6 TL'ye kaçınca? Bunu 6 TL'ye bu 800 mil som. Bunu 6 TL'ye 800 mil som. Geliştirilirdi mi? Ya, bu yem geliştirilirdi. Geliştirip verilirdi. Bu koşumca kaşığı bulgan için çiçe kımmat rak. Kim onu yine vaxt getirdi bunu? Tehirli gene. Köprü vaxt getirdi. Allah da bir köprü çıkış gerek. Ha ha. Renginin farkı yok. 800 mil somdan tehirli verilirdi. Bunu o trenddeki legendar ne dedi mi? Kreslo fason deyiladi. Mana bu yerda tayyori bor. Qorasi ham bor ekan tayyori. Mana qa korichnevi jigar rangi ham bor ekan. Bularimiz qancha? Bularimiz ham 780 dan. 780 ming so'm optim narxga. Masalan 10 tonna olsa, xudo xolosa kelishtirib, o'sha vodiy bo'yicha dastavka qilib beriladi. Turbasining qalinligini aytib ketamiz. 09. 09 ham emas, 09. 09 turbadan qilingan. Ha ha. Tushunarli. Buni 4 talaga qancha chiqadi? 4 talaga 600 ming so'm. 600 ming so'm. 12 TL'ye? 12 TL'ye 1 milyon 200. 1 milyon 200, 1 milyon 150 gram çıkıp olsa gerek benimce. Şunlarla, hoş. Bana bir yerde sımlı fasollarım bırakın. Yani abi kreslo onu nega sımlı koyu bir adı 6 TL. Bunlar kaç adam? Bunlar da narkı şular bulan. Narkı bir kıla. Narkı bir kıla gen. 780 bin sonunda bana. Kreskasın. Çok boş kaça çıkarken abi burtup burtup. Bu lalapasın fıtmayı kaptı da. Lola bitmeye kaldı. Bu yan sindirmeyi bükülgen, tepesi göğüşüp nakabı olmayıydı. Bakvaç çıkardı bana, sindirmeyi bükülgen. Narkı bir kıl. Narkı bir. Narkı bir kıl. 780 bin somdan optum. Bunlar da ne kadar çıkardı? Bunlar da mı şuna kadar? 110 bin somdan. 110 bin somdan teyirle birli uğradık hemen. Hürmetli olmalı. Şimdi hazır barıca kürset yapacağız. Eğer de sizler göğüşe videoda başta yetkütkem değil. Mesela başkaca fasonda, mesela toylar için tehlen edigen stol stollar. Ya ki bana 3 TL'de, 4 TL'de, ya ki 2 TL'de, ya ki başkaca mesela figuralları kerek bu sayem. Alakı geçik orası da, orası ustakalarımız çıraylı kıp, bakvat kıp. Teyirle biril uğradık. Yetiborlar için kattakan rahmet. Menzil Farhanov'la yatı. Bu ayda tümanı, kemin terim, kışlağıdan bul yaptı.